Assalomu alaykum. Hozirgi muammolardan biri AliExpress call markazi bilan, ya'ni tirik xodim bilan AliExpress markazi call center xodimi bilan gaplashishni, aloqaga chiqishni ko'rsatib beraman. Buning uchun mana my account ga o'tib, bu yerdagi mana support belgisini bosamiz. Keyin esa eng pastda chat tugmasini bosamiz. Buning sababi juda ko'pchilik call markaziga aloqaga chiqmoqchi bo'lsa, mana shu Yeva bot aloqaga chiqib trik odamga ulab bermasdan hammani asabini buzyapti. Shuning uchun qanday qilib mana ko'ryapsiz, trik odamga aloqaga chiqishni deyarli iloji yo'q. Har safar mana shu Yeva bot javob beradi. Endi qanday qilib trik odam bilan aloqaga chiqishni ko'rsatib beraman. Buning uchun mana bu yerdagi mana top, zakaz, vazvrat degan bo'limlardan zakaz degan bo'limga o'tamiz hamda oplata zakazini tanlaymiz. Mana shu chiqqan ro'yxatdan problemi s oplatoy shuni tanlaymiz va qaysi zakazingiz bilan to'lovda muammo bo'lyapti deb chiqarmoqda. Biz bu yerda X ni bosib, bu ro'yxatni atkaz qilamiz hamda keyingi chiqqan bo'limdan mana drugi vaprosi po zakazim eng pastdagini tanlaymiz. Ha, endi bu yerda bizga kerakligi mana shu yerdagi muammolardan mana 4-inchisini tanlaymiz. Oplata bila proizvedena bez mayego razreshenie. Mana shuni tanlaymiz. Xo'sh, demak, birinchisida bizga ulab berishmadi. Endi shu ishimizni yana takrorlaymiz. Oplata zakaz. Problemi saplatoy. X veramiz. Drugi vaprosi. Kings masamiz. Va mana ko'rishingiz mumkin. Pastda chat with an agent now degan tugma chiqdi. Endi mana shu tugmani bossak. Mana ko'rishingiz mumkin. Bizga trick operator javobini yozishni boshladi. Demak ismi Yassi ekan. Yozamiz. Yassi. Mana shunday qilib AliExpress operatorlari bilan trik jonli ravishda aloqaga chiqishingiz mumkin. Lekin bu juda ham ko'p o'zgarib turibdi. Avvalroq biroz boshqacha edi ulanish, hozir ham yana boshqacha bo'lib qoldi. Shuning uchun AliExpress xodimlari bilan call markazi bilan gaplashish biroz qiyin bo'lmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda uchrashguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanalimizda qolishda davom eting.